Assalomu alaykum barchangizga. O'rtada knopka bor, qo'lni ko'tarish. O'sha knopkani bossangiz, menga bildirardinglar, dovushim va videom eshitilyaptimi sizlarga? Shunga qarab boshlardik. Tak, rahmat. Reaksiyalar ko'rdim. Itak, 115 ta odam bo'landi. Yana odam qo'shilyapti. Darsimiz 9'da boshlanadi. Manimcha kechiktirmasdan boshlaymiz. O'zim to'rimda oz 5 minut ma'lumot beraman va tezda bugungi ikkita qiziqarli ommabop va biznesimizga kerak bo'lgan mavzularga o'tamiz. Grand Prix dasturimiz yil oxirigacha dasturimizni i har doimdek sevimli bizdan traditsion ma'lumotlar varaqasi informatsion listok bilan qanaqa ishlash to'g'risida ma'lumot beraman. Etak o'zimni tanishtiraman. İsmim Bobur Mirsodiqov, Oygul opa va Salim akani komandalarda ishlaydigan direktorman. Kompaniyani hozir man slaydlar qo'ymadim. Tak. Bir minut. Tak. Slaydlar ko'rinmoqda shekilli. Yana bitta reaksiya bildiringlar. Qo'linglarni ko'tarsanglar. Man yana bitta ustroystvodan kirdim. Manga ko'rinmoqda slayd. Sizlarga ko'rinmoqdaman. Вроде бы ko'rinmoqda. Xo'p. Итак, yana bir bor assalomu alaykum. Ismim Bobur Mirsodiqov, Arifin O'zbekiston direktoriman. Oygul opa va Salim aka komandalardan. Oddiy odam bo'lganman. Kompaniyaga umuman hech qanaqa aloqam bo'lmagan. Oldin kompaniyada hech qanaqa nima bo'layotganini, marketing planini yoki CTO marketing plan именно tarmoqli biznesda ishlamaganman. Butunlay boshqa strukturada kelganman. IT sohasidan kelganman, turizm sohasidan kelganman. Xullas, ko'p narsa, ko'p joylarda ishlaganman, lekin umuman Arifim kirishdan oldin hech qanaqa Arifimga tegishli tushuncham bo'lmagan va qobiliyatlarim yo'q edi. No, mani tarixim oz boshqacha. Man kompaniyada xodim sifatida ishlaganman. Ya'ni O'zbekiston shu Toshkent shahrida, Yunusobod tumanida hammamiz bilamiz, Oriflame Toshkentda именно Oriflame'ning rasmiy ofisi bor. Bitta rasmiy ofisi bor, o'sha ofisda men ishlaganman. Mana bu rasmda ko'rishingiz mumkin, mani deyarli 3 yil hayotim juda ham zo'r qobiliyatlarga, juda ham zo'r vaqtlarga ega bo'ldim. O'sha paytda kompaniya juda ham ko'p mani o'rgatdi, ko'p narsaga shundan juda ham minnatdorman va 2022 yilda yanvar oyidan boshlab man именно mana shu aytib o'tgan hurmatli mani sponsorlarimni birinchi liniyasiga yozilib o'zimni именно hamkor sifatida sinab ko'rgim keldi va hozirgi kungacha man direktor unvonidaman. Mani kichik yutuqlarim именно kompaniyada 2,5 yil ishlab va 1 yil hamkor sifatida ishlaganim. Bu mana saytimizda ko'rib turibmiz. 20 yilda karantin paytida Cobalt rusumli avtomobilga ega bo'ldim. Keyin 1 yildan keyin oz qo'shib Lacetti, Chevrolet Lacetti mashinasiga ega bo'ldim va o'tgan yil iyunda o'zimni katta orzuim yoshligimdan shu orzu qilgan Malibu mashinasiga ega bo'ldim. Bu hammasi kompaniya Arifnim orqali, chunki undan oldin juda ko'p kompaniyalarda ishlaganman. To'g'risini aytsam, ko'p narsalarga ega bo'lganman, lekin o'zimga shaxsan avtomobil sotib ololmaganman. No, bu hali hammasi emas. Man aynan o'tgan yildagi Grand Prix, mana hozir cho'zildi, o'tgan yildagi Grand Prix'ni qo'lga kiritdim. Slaytimizda Misr, Tailand, Makka ko'rsatilgan hozirgi yilga. Keyingi yilga, hozirgi yilni kvalifikatsiyasiga. O'tgan yili именно Grand Prix'ni sayohatini Turtsiya bo'lgan paytida qo'lga kiritib, o'sha man o'rtadagi Tailand turnik Turtsiyani qo'lga kiritib, ota-onamga shu sayohat orzusini, o'zi mana shu dastur nomi sayohat orzusi edi, поездка мечты. Mana shu sayohat orzuni ota-onamga sovg'a qildim. Juda xursandman. Xudo xolisa mana menejerlar konferensiyasiga sanalar to'g'ri kelsa, Manchester konferensiyaga hurmatli sponsorlarim va mani komandamdagi 2 ta odam bilan boraman. Ota-onam esa mana shu sayohat Grand Prix'ni asosida bo'lgan sovg'a sayohatidan foydalanib, men bilan birgalikda Turtsiyaga hammamiz ketamiz. Shuning uchun bu mani kichik yutuqlarim, mana shu deyarli почти 4 yil ichida, lekin bu hammasi emas. Juda ko'p oylikligiga ega bo'ldim, daromadligiga ega bo'ldim, direktorga chiqqandan so'ng 15 million premiyaga ilindim va har oy 5-6 million, kamida 5-6 million daromadga egaman. Xo'p, mana bitta связи tekshiraman, mana bu akkauntimdan. Hamma mani eshityaptimi, hech qanaqa savollar yo'qmi? Shunga qarab davom ettiramiz. Хорошо, вроде хамас ишетилатты ва корумотты. Давам итрамыз.
Grand Prix'dan başlayayım ki oxirida informatsion resurs bilan qanaqa ishlashni tushuntirib beraman. O'zi nima informatsion resurs, qanday u bilan ishlash va uni afzalliklari. Grand Prix sayohatimizni qo'lga kiritish uchun mana slaydda ko'rib turganimizdek, biz 3 ta sayohatdan birini 2 ta odamga o'zimizga va sherik yoki yaqin qarindoshlarimizga, ota-onamizga, opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz yoki farzandlarimizga sovg'a qilishimiz mumkin. Juda ham zo'r sayohat, ya'ni 10 ta inson mana shu yil davomida sodda shartlar, men uchun sodda, chunki men uni bajardim va sizlarga tilayman bajara olishlari. Juda ham sodda shartlarni bajarib, yilni oxirigacha 3 xil nishonlarni to'plaganingiz uchun slaydda ko'rib turganingizdek 3 ta sayohatni qo'l kiritishingiz mumkin. Misrga 2 ta sayohat beriladi, Tailandga 2 ta va Makkaga 2 ta. Makkaga mana shu umraga hammani orzusi bor bir marta borib kelish. Pожалуйста, kompaniya Arifam shotda ham sizlarga juda ham katta imkoniyat beryapti. Itak, mana shu 3 ta davlatdan birini tanlab, yilni oxirigacha nima qilishimiz kerak va birini tanlab borishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Mana bu slaydda boshlayman. Itak, hammamizda telefonimiz bor, smartfon bor, iPhone bo'ladimi yoki Android tizimida ishlayotgan telefonlar bo'ladimi? Magazindan sot, именно Play Marketdan yoki App Store'dan skachat qilish kerak, yuklash kerak. Ariflame biznes ilovasini, Ariflame emas, именно Ariflame biznes ilovasini yuklash kerak. Bu birinchisi. U yerga kirganimizdan keyin, agar biz o'tgan katalogda, birinchi katalogda 12% yonida yuqori bo'lgan bo'lsak, bizda mana chap qo'lda birinchi o'sha slaydda birinchi qismda chap qo'lda ko'rib turganingizdek, yangi yangi rejalar, novi seli degan joy chiqadi. 3 ta, 5 ta, 4 ta, 5 ta strelkalar chiqadi. Shu strelkalarga bossangiz, siz Grand Prix dasturini shu bosh sahifasiga kirasiz. U yerda siz 3 ta nishonlarga shunda to'xtashasiz, to'g'ri ko'rasiz, 3 ta nishonda bo'ladi. O'tta 00 bo'ladi parchada. Kim agar o'tgan Grand Prix ishtirok etib yutgan bo'lsa yoki yutmagan bo'lsa, bariga o'sha sonlar bo'lishi mumkin. Mana bu yerda deydi ekan, masalan, 51 ta zolta, 21 ta serebro, 28 ta bronza. Shu yerda sizda 000 bo'ladi, to'g'ri sizda hali medallar yo'q. Mana shu nishonlarni agar siz boshlasangiz to'plashni ikkinchi hozirgi katalogdan boshlab to 6-chi kataloggacha siz top 50 ga kirishingiz mumkin menejer sifatida. Ya'ni hozir bo'lib olamiz. Menejer 12%, 15%, 18% deydi. Mana shu 3 ta kategoriya top 50 ga kirib, Ariflame O'zbekistonning kuchli yetakchilar bilan birgalikda kongressga borishi mumkin. Ya'ni hozirgi 2-chi katalogda, 3-chi katalogda, 4-chi katalogda, 5-chi katalogda va 6-chi katalogda, 6-chi katalog ham o'z ichiga oladi. 6 ta, ya'ni 5 ta katalog ichida 2 dan boshlab 6-chigacha agar siz 3 xil medallarni to'plasangiz va top 50 ga kirsangiz, top 50 uchun turib beraman nimaligini. Ya'ni birinchi odam 10 ta medal oldi, золотой, 10 ta серебряный и 10 ta misol uchun bronzovый bo'ldi. Bu top 1 bo'ladi. Top 2 9 9 8 oladi. Top 3 misol uchun 5 ta 5 ta 6 ta oladi va hokazo. Приблизительно misol uchun. Kim 50 ta eng ko'p medal to'plagan bo'lsa, ana shu odamlarga birinchi menejerlar uchun taklif bu obechina bu kurortni joy bo'ladi, именно kurort dam oladigan joy bo'ladi. Toshkentda chekkasida bo'ladi. Oqtoshmi yoki Chirchiqmi yoki mana shunaqa dam olish joyda kompaniya sizga kongress tashkillashtirib beradi. Ya'ni mana undan oldingi yil 21 yilda Oqtoshda joylashgan shu dam olish tog'li joyda joylashgan Heaven's Garden mehmonxonasida qishda esimda bor. Kongress birinchi kongressida, ikkinchi kongress xuddi shu faqat o'tgan yil yozda edi. Men уже hamkor sifatida ishtirok etganman. Bu yil esa не только direktorlarga, но и menejerlarga ham kompaniya imkoniyat berdi. Ya'ni 50 ta odam 2 kunga kompaniya hisobidan qandaydir to'lovlar bo'ladi, lekin ko'pini kompaniya qoplab beradi. Xullas, kompaniyani именно qudratini ko'rasiz, kompaniyani imkoniyatlarini ko'rasiz, xuddi biznes prokachka bo'ladi, sovg'alar bo'ladi, har xil taqdirlash bo'ladi, gala konsertlar bo'ladi, vecherlar bo'ladi. Xullas, 2 kunga kompaniya sizni dam olishga jo'natadi. Top 50 ga kirsangiz, yana bir bor tushuntiraman. Siz o'tgan katalogda 12% va undan yuqori bo'lgan bo'lsangiz, biznes ilovani Play Marketdan yuklaysiz. Mana shu novi seliga bosganingizdan so'ng sizda 3 ta medal paydo bo'ladi. Mana shu medallarni to'plash kerak. Золотой медаль va серебряный медаль, ya'ni oltin va kumush medalni siz katalogda bitta ola olasiz. Nima uchun? Mana men bitta tak mishka manchu ko'ryapti-manda. Tak, по-моему, мышка ko'ryapti, yuqorimayapti. Хорошо. Mana o'ng qo'lda telefon rasmida ko'rib turibsiz, active и recruit deb yozgan. Aktivni recruiting. То есть, misol uchun komandangizda 100 ta odam bo'lsa,
kompaniya sizga plan qilib beradi. Mana shu 100 tadan bankdagi faol maslahatchining bazasidagi joylashgan 100 ta odamdan 70 foizi zakaz urish kerak. Kompaniya o'zi sizga plan qilib beradi. Va 15 foizi yangi odam bo'lish kerak. Kompaniya sizga o'zi plan qilib beradi. Ya'ni shu bankingiz 100 bo'lsa, 15 70 degan narsa bor va kompaniya sizga aytadi, 70 ta hamkorga zakaz urdirishingiz kerak va 15 ta yangi insonni taklif qilishingiz kerak. I shuni sizga kompaniya plan qilib yozib beradi. Agar batafsil buni tushunadigan bo'lsangiz, sponsoringizga yoki direktoringizga murojaat qilsangiz, o'sha yonma-yon sizga o'tirib sizga ko'rsatadilar, telefonni olib o'sha planlarni bajarsangiz, bitta plan bajarganingiz uchun серебро beriladi, ikkinchisini bajarganingiz uchun золото beriladi. O'shanda siz reytingga kirasiz. Va mana shu medallarni ko'rasizmi? Ikkinchi telefon, ikkinchi o'sha slayd ikkinchi qismida telefonda pastda reyting degan knopka bor. Ana o'sha reytingga bosganingizdan so'ng siz sizni top 100 bo'ladimi, top 200 bo'ladimi, o'sha jami ishtirok etayotgan odamlarning orasida qaysi reytingda, qaysi pog'onada joylashganingizni ko'rasiz. Mana hozirgi slaydimizda Anastasia Brosor, bu bizani shu chet ellik brilliantli direktorimizni medallari 51 ta, золотойда 21 ta, серебряный va bronza 28 ta va ularning o'rinlari 3-chi o'rinda. Demak, ular top 50 ga kirdilar. Bu prosta misol. Va tepa pastda ko'rib turganingizdek 70 ta plan qo'yilgan, именно 70 ta жирный emas, ana soddaroq yozdim. И pastda жирный qo'yilgan, 70 ta bajarildi. То есть ularga kompaniya 70 ta hamkorga zakaz urdirgan deb plan qo'yib berdi va mana shu Anastasiya 70 tasini bajardi. Va pastda rekord degan joyi bor. Nechta odamni taklif qilish kerak va mana shu nechta odam taklif qilindi pastda ko'rib turibdi. 20 bajarildi. To'g'ri, ular 100% plani bajardilar va ularga bitta medal золотой va bitta medal серебряный berildi. I uchinchi medalimizni ko'rib turganingizdek, bu bronzovый medal. Ya'ni bronza medali bu plan bajarganingiz uchun emas va bu medal katalogda bitta berilmaydi. Bu medal 50 ta ham, 100 ta ham, 5 ta ham bo'lishi mumkin. Bu nimaga bog'liq? Agar siz ilovangizga kirib, biznes ilovasiga kirib o'rtada lupaga bossangiz, qidiruv lupaga bossangiz, o'rtadagi tugmaga. Sizda komandangizdagi barcha uyqudagi faollashgan rekrutlar, hamma ishlayotgan, ishlamayotgan aktiv, neaktiv odamlaringiz chiqadi, ro'yxati chiqadi. O'sha 100 ta bo'ladimi, 50 ta bo'ladimi, 500 ta bo'ladimi? Ana shu odamlarga siz elektronik katalog jo'natishingiz kerak. Ya'ni lupaga bosganingizdan so'ng tepada qalamchani, qalami, tugmani bosganingizdan so'ng siz 10 ta odamni tanlaysiz. 10 ta odamga SMS jo'natishingiz kerak. SMS avtomatik tarzda generatsiya qilinadi, pastda ilova sizga o'sha 10 ta odamga, to есть telefoningizda сообщение bor. Сообщение yaratib beradi, что mana shu katalogga jo'natyapman senga deb, o'sha odamga i tepada 10 ta odamni tanlaydi. Siz tanlagan odamingizga jo'natadi. 10 ta 10 ta qilib 2 marta jo'natsangiz, 20 ta jo'natilgan, xullas 20 ta sizni telefoningizdan chiqib ketgan SMSga, to есть siz 20 ta kompaniya komandangizdagi bor bo'lgan 20 ta odamga SMS jo'natganingiz uchun kompaniya sizga bitta bronzovi medal darrov o'sha zohati beradi. O'sha tepada obnovlenie bo'lgandan keyin 1 soat ichida uzog'i sizga kompaniya bitta bronzovi medal beriladi. To есть 20 ta SMS ketgani uchun bitta medal beriladi. 40 ta SMS jo'natganingiz uchun 2 ta medal bronzovi beriladi. Itak siz ko'p medallar qilishingiz mumkin. Katalogda bir marta o'sha bitta odamga jo'natishingiz mumkin. Ikkinchi marta jo'natsangiz, yana bitta medal berilmaydi. Ya'ni ikkinchi 20 tasiga jo'natsangiz, xuddi o'sha 20 ta odamga bronzovi medal berilmaydi. Bronzovi medal bir marta 20 ta odamga beriladi. Misol uchun 200 ta odamingiz bo'lsa, 220 bo'lsangiz 10 ta bo'ladi. Demak, 200 ta odamga SMS jo'natsangiz, sizga kompaniya 20 ta bronzovi medal beradi. To'g'ri aytgan bo'lsam, da. Вот. И qarang, siz 10 ta medal beriladi. Uzr, uzr. Mana matematikani yaxshilab hisobladim. 10 ta medal beriladi. Agar 10 ta medalni 200 ta odamga jo'natsangiz, 200 ta odamga SMS jo'natsangiz, sizga 10 ta medal beriladi. Etak, yana bitta muhim narsa, bronza medal jo'natayotgan paytingizda ni v koyim случае bittada jo'natmang, chunki sizni operatoringiz blokka tushib qoladi, operatoringiz blokka tushiradi sim kartangizni. Shuning uchun 20 ta, 30 ta kuniga 50 tagacha jo'nating, ertasi yana jo'nating. Bariga 1000 ta bo'lsa ham, komandangizda odam bemalol 20 kunda uni jo'nata olasiz. Вот. Итак, золотой медаль, серебряный медаль. Planni bajarganingiz uchun beriladi. Ya'ni aktivlarni soni, i rekrutlarni soni planini bajarsangiz, o'shanda kompaniya sizga ikkita medalli katalogda bir marta katalog oxirida beradi. Va bronza SMS jo'natganingiz uchun. Bu sistema
И менеджерле учун, 12-15 18 пайыз ошо конгресске кетоткенде и директорле учун. Мана бу саякатке хам отады. То есть медальнын системасы отады, лекин менеджерле учун алохыда программа, а бу Мысыр саякаты эсе лидерлер, жетекчилер учун. Буну хас алохыда түшүндүрүп берем. Итак, мана бу слайдыбызга кайтабыз. Агар сиз медальнын жонотуп топ 50-ге 6-nji katalog geçem, yani hozir 2-nji katalog tugadi, yani 4-ta katalog qoldi. 3, 4, 5, 6 geçem, 6-nji katalog geçem, top 50-ge kirib medalni jo'natsangiz, birinchi siz yutug'ingiz, siz kompaniyaning hisobidan Oqtoshda joylashgan, приблизительно shu Chirchiq tomonida kurortning joyida joylashgan Heaven's Garden mana shunaqa zo'r mehmonxonadagi siz kompaniya nomidan borishingiz mumkin. Bepul, deyarli bepul sayohat bo'ladi. Va ikkinchi narsangiz, agar siz o'sha 12, 15, 18 menejer sifatida yoki direktorga chiqasizmi, farqi yo'q. Xullas, agar siz yil oxirigacha top 5 ga kirsangiz, ya'ni medallarni to'pladingiz, kongressga 6-nji katalogda borib keldingiz, 7-nji katalog keldi, 8-nji i tak dalay, 18-nji katalog yil oxirigacha 2023 yil dekabrigacha oxirgi kataloggacha siz medallarni inshaalloh to'plab borib top 5 ga kiradigan bo'lsangiz, ya'ni 5 ta odamlarni ichidan eng kuchli bo'lsangiz, sizga birinchi o'ringa uyali telefon beriladi. Bu yerda qimmatbaho telefon bo'lishi kerak, chunki 1 yil davomida siz mana shu malakaga sarflanib medallarni to'plab keldingiz. İkinci oranda sizge notebook veriladi. Üçüncü oranda televizor veriladi. Dördüncü oranda planşet. Ve beşinci oranda sizge şu robot çan yutkiç. Yani robotizirovni pilisos veriladi. To jest, yana bir madde. 12, 15, 18 faiz bu turu. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı katalogda medallarni to'plab top 50 ga kirsangiz, sayohatga borasiz, kompaniya bilan birgalikda tadbirda O'zbekiston ichida va yil oxirigacha medallarni to'plasangiz, top 5 ga kirib, siz mana shu 5 ta mahsulotdan birini joyingizga qarab olishingiz mumkin. Menimcha, menejerlar uchun batafsil tushuntirib, tushunarli bo'ldi. Endi esa biz yetakchilarga o'tamiz. Yetakchilar kimdir? 22% katta menejer atrif bilan 7500 komandada yoki 7500 ajralgan va 3000 atrifi bor. Hozirgi gapirayotgan gapimni yetakchilar tushunadi. Xullas, yetakchilar imini starshi menejer va uni yuqorilar birinchi katalog natijalari ko'ra. Siz ham xullas starshi menejer va direktor va uni yuqorilar bo'lganlar o'tgan birinchi katalog natijalari ko'ra. Sizlarda ham почти shu sistema 2, 3, 4, 5, 6, 5 ta katalog davomida agar siz top 100 ga kirsangiz, bu tuzi krugimizni sarqotdaroq top 100 ga kirib, 6-nji kataloggacha top 100 ga kirib medallarni to'plasangiz, xuddi o'sha ko'rsatilgan boyagi tushuntirgan sistemaning asosida siz xuddi shu boyagi top 50 menejerlar bilan birgalikda mana hamma yetakchimiz, men misol uchun top 100 ga kira olaman, men direktor va undan yuqori bo'lganim uchun 150 ta odam xuddi shu kongressda, 3-chi kongressimizda ishtirok etishi mumkin, shu kompaniya nomidan va 2 kunlik tadbirda ishtirok etishi mumkin. Va также xuddi menejerlarga o'xshab, o'sha telefon, noutbukka o'xshagan тоже programma yetakchilarga ham bor, faqat bu yerda sayohat. Ya'ni eng qiziqayotgan narsamiz Misr, Tailand yoki Makkaga umraga 2 ta chiptamiz. Nima qilishimiz kerak? Xuddi shu sistema. Slaydimizda ko'rib turganimizdek, oltin, kumush va bronza medallarni yilni oxirigacha 18-nji katalogini shu oxirgi haftasigacha to'plab, agar biz top 10 ga kirsak, именно top 10 reytingini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 10 ta lik reytingga kirsak, biz Misr, Tailand yoki Makkani qo'lga kiritishimiz mumkin. Men именно mana shu Grand Prix ni yetakchilar uchun, menejerlar uchun bo'lmagan o'tgan yil, bu yil shu menejerlarga qo'shildi, lekin o'tgan yil faqat yetakchilarni qatorida men qo'shilib, dasturni shu yilni boshidan boshlab 2022 yilda bir marta ham shu planlarimni mana mana slaydda ko'rsatilgan planlarimni bir marta ham tushirmaganman. To есть aktivniy va rekrutman plan har qatorib bajarib, men именно mana shu o'rtada ko'rib turganingizdek Tailand turni o'rniga Turtsiya bordi. Shu Turtsiyani men yutib oldim. Siz ham shu narsani yutib olasiz. Men живой, haqiqiy misolman, примерman. Bu dasturda haqiqat va rost bor. Siz shu dasturni qo'lga kirita olasiz. Поэтому menejerlar sizlarga omad topiligiga kirib kongressga borib kelish, yetakchilar bilan birgalikda 150 ta odam bilan birgalikda va telefonlarni qo'lga kirita olasiz. Telefondan boshlab robot changigacha va yetakchilar uchun top 100 ga kirib, bemalol top 100 ga bemalol kira olasiz. Xudo xolis, chunki yetakchilarga bu qiyin emas. Top 100 ga kirib omad sizlarga va albatta yilni oxirigacha 18-nji katalogi oxirigacha siz 3 ta sayohatni bittasini yutib olishingiz mumkin.
vaqtiyle bemalol olsa ham bo'ladi, lekin bu yil hamma harakat qilgani uchun vaqtiyle juda ham ko'p emas, harakat qilinglar medaldan ko'proq to'plashga. Итак, manimcha Grand Prix'ni batafsil tushuntirdim. Keyingi hozir nimaga o'tamiz? Tak, keyingi ekranimni hozir to'xtataman. Keyingi mavzumuzga o'tamiz, infolistga. Hozir infolistdan 20-25 minut tushuntirib o'taman. I oxirida hammaga mikrofon yoqaman. Xudo xohlasa mikrofon yoqqandan keyin hamma galma-gal ketma-ketlikda savol bersa, agar savoliga javob beramiz. Xo'p. Ma'lumotlar varaqasini manimcha hamma biladi, nimaligini eshitgan, по крайней мере eshitgan, ko'rmagan bo'lsanglar ham, lekin eshitgansizlar. Bu hamma biznesda, любой kompaniyada ishlasangiz, sizda tushuncha bo'lishi kerak. Bu kompaniyada sizda qanaqa daromad, necha nafar odam ishlayapti, kim qanday harakatlar qilyapti, kim qanday zakazni joylashtiryapti. Mana infolist bizga shuni yordam beradi. Tak. Manimcha infolist nimagadir ko'rinmayapti. Hozir boshqa yoqdan ekranni ko'rsataman. Tak, manimcha ko'rinmayapti. Xo'p, infolist ko'rinmayapti sizlarga. Tablitsa ochildimi? Qo'linglarni ko'taring iltimos. Chunki mani telefonim nimagadir ochilmayapti. Tak. Bobur ko'rinib turibdi. Yaxshi. Ko'rinib turibdi, Sharofa. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum. So. Tak, itak davom ettiramiz. Sal kattaroq ekranni qilaman, telefonda yaxshi ko'rinadi. Itak. Mana ko'rib turganingizdek, informatsion listok, ya'ni o'zbekchasiga ma'lumotlar varaqasi. Mana shu yerda komandangizda necha nafar odam bor? Ular necha ball joylashtirdi? Ularni sponsorlari kim? Qachon ro'yxatdan o'tgan? Shagov, ya'ni startup programmada ishtirok etishyaptimi? Qachon shagi kuyadi? Qachon malakasi davom etyapti yoki nimadir qanaqa unvonda necha ball qildi, necha pul oldi? Hamma ma'lumotni shu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Telefonda ham bu bor, faqat sal boshqacha ko'rinishda, ilova ko'rinishda, mobil ilova ko'rinishda, lekin bu yerda kompyuter orqali, telefon orqali ham ochishingiz mumkin. Именно Excel, Microsoft Excel programmasi orqali ochiladigan tarzda ko'rishingiz mumkin. Итак, qarang, mana bunaqasiga qaraydigan bo'lsak, именно vertikal bo'yicha qaraydigan bo'lsak, ustunlar. Gorizontal bo'yicha qaraydigan bo'lsak, qatorlar. Mana hozir men ustunlarni, kolonkalarni har birini alohida-alohida sizlarga tushuntiraman. Mana birinchi kolonkani mana belgilayapman. Mana shunaqa sariq sariq qilib belgilab ketaman. Birinchi qatorimizda partnyor brendi deb yozilgan. Ya'ni sizni maslahatchi raqamingizdan boshlab to oxirgi odamingizni maslahatchi raqamigacha. Maslahatchi raqam mana ko'rib turganimizdek qancha bo'ldi? 89 to'qqizta sondan iborat bo'lgan maslahatchi raqamimiz. Bu bizani loginimiz. 308 11888. Maniki misol uchun mana birinchi maniki. Keyin 307 811 66 mana birinchi darajamiz va hokazo. Mana shunaqa hammani ko'rsangiz bo'ldi. İkincisi bu bizani darajamız. Yani man komandamda en birinci adam bugün için man nolda durum. Nolda man birinci darajamdaki birinci adam, keyin ikinci, keyin üçüncü, keyin to'rtinchi. Keyingisi bu bizani to'g'rimi to'g'ri tepada yozilgan sponsorimiz. Yani hozir sizlarga mana qilaman. Chizib beraycha. Chizib bersam тоже tushunarliroq bo'ladi. Xo'p. Hozir sizlarga mana chizib beraman. Bu yerda приглашающий спонсор degan narsa bor и прямой спонсор. Mana shu narsani hozir tushuntirib bermoqchiman. Mana bu man bo'lsam, bundoq qilamiz. Bu Bobur. O'xshaydi menimcha. Xo'p, bu man. I mana man bitta, mani tegimda сразу odam bor. Mani sponsorim Bobur bo'lsa, mana bu yerda misol uchun deylik Nigora degan ismli hamkorimiz bor. Bu Nigora, bu Bobur. I sizni sponsoringiz, primo sponsoringiz mana bu. То есть mani sponsorim Agul Tagayev, Agul Apa Tagayev, 473 3068. Mana ular bu yoqda bo'lsa, men bu yoqdaman. То есть sizni tepangizda to'g'rimi-to'g'ri bo'lgan sponsoringizning raqami. Mana bu sizning sponsoringiz raqami. Lekin mana bu priglasil degan joyda. Bu esa sizni taklif qilgan odam. Так как mani Oygulata o'sha man kimni tegi tushgan bo'lsam, o'sha odam mani taklif qilgani uchun bu yerda sponsor bir xil bo'ldi.
Sponsor bu bir xil bo'ldi. Lekin bir xillarda siz misol uchun boshqa odam tegi tashlashingiz mumkin. Mana misol uchun men Bobur Nigorani tegiga odam tashlayman. Deylik, bu yerda Xurshid degan odamni tashladim. Mana shu Xurshidni primoy sponsori Nigora bo'ladi. Mana men bu yerda primoy sponsor, mana bu yerda Nigora bo'ladi. Lekin ularni taklif qilgan odam Bobur bo'ladi. Mana men bu yerda boshqa raqam bo'ldi. Paytim bu yerda adashtirmanglar. Primoy sponsoringiz bitta odam bo'lishi mumkin, lekin taklif qilgan odamingiz umuman boshqa odam bo'lishi mumkin. Как обычно, birinchi, ikkinchi odamlaringiz siz o'zingiz primoy sponsor qilib yozdirasiz, lekin qolganlarni o'sha birinchi liniya bo'lsa, lekin qolganlarni siz uch qo'llikka tashlaysiz. Shu narsani prosta bilinglar, chunki ko'plar sponsor va pregласилni farqiga bormaydi. Так, endi keyingisi bu Mirsadek va Mirbobur bo'tdi. Так. Keyingisi bo'tdi уже sizning familiyangiz bo'ldi. Keyingisi telefon raqamingiz bo'ldi. Mana shu hamma narsa tushunarli. Telefon raqamingiz bitta bo'lsa bitta, ikkita bo'lsa mana shunaqa через точка запятой bo'ladi. Keyingisi mana endi уже sal qiyinroq boshlanyapti. Bo'ldi уже sizni sizni shaxsiy balingiz. Mana men 150 ball qo'yaman. Men direktor bo'lgan uchun, starshi menejer va undan yuqori bo'lgan uchun 150 ball qilishim kerak. Qolganlar esa oyligi chiqish uchun, grupovoy bonus chiqish uchun 60 ball qilib, mana misol uchun 60 ballinglar ham bor, mana 67 tili bor, lekin 3 ta rekrutni qilish kerak. 3 ta odamni taklif qilish kerak. Pul chiqish uchun. Buni sal batafsilroq keyinroq tushuntiraman. Mana bu yerda ballaringiz, keyingisi bu yerda уже sizni shaxsiy zakazingizdan kelib chiqqan abyom prodaj. Bu yerda sal vaqtda ko'proq hozir sarflayman shu narsani tushuntirib o'tish uchun. 150 ball bu pulda mana kalkulyator ochaman. Taxminan 150 ball bir bonus ball qiymati QQS bilan o'sha NDS bilan hamma rasxodlar bilan cashback bilan birgalikda 9000 so'm. O'zi aslida 7740 so'm, taxminan 7500 so'm. Bir bonus ball qiymati, lekin biz hamma narsani qo'shsak, hamma o'sha nalog palogni qo'shsak 9000 so'm bo'ladi. 150 ballni o'zi aslida puli 1350. O'sha borib PayMe orqali to'laysizmi yoki bankomat orqali to'layotgan paytingizda 1350 chiqadi. Lekin aslida siz tepadagi odamingiz, ya'ni Oygul opa mana sponsorim, tepadagi sponsorlarim 1350 dan olmaydi pulni. Buni taxminan 86% taxminan plus minus 1161. Hozir 1 minut, 1 minut. Хорошо. Buni taxminan puli 1161 bo'lishi kerak. То есть 86% siz to'lagan pulingizdan agar siz Navage, Wellness, qimmatbaho atirlar, aralash kremlarni hamma narsani olsangiz, o'sha aksionni, aksiya arzon narsani olmasangiz, приблизительно sizni объём продажиз 86% bo'lishi kerak. O'sha 86%dan tepadagi sponsoringiz pul oladi. Mana shu abyom prodaj deyiladi. Oddiyroq aytganda bu mahsulotingizni, otgan mahsulotingizni tan narxi, то есть себестоимость. Mana shu 1161 so'm mana shu yozilgan. Nomanda bu yerda даже undan ham kamroq 938 ming so'm. То есть mas kidichni narsani olganmi, arzon narsani olganmi, o'shuncha ularga kompaniya kamroq abyom prodaj beradi. Abyom prodaj va siz to'layotgan pul ikkita har xil narsa. То есть siz misol uchun magazinni, jivachkani 10 so'mga olgan bo'lsangiz, uni abyom prodaj tan narxi 8 so'm. 7 so'mga kelgan kompaniyaga deylik. Mana shunaqa tushunsanglar, eslab qolasizlar. То есть 150 ballni to'lagan pullar mana 150700 so'm bo'lgan hozir. Lekin bu 9938 mingdan pul chiqyapti. Bu kompaniyaning shunaqa formulasi bor. Shu narsani biz o'rganishimiz kerak va bu narsani bilishimiz kerak. Chunki bir xillarda biz misol uchun aytamiz, 50 million so'm pul tikdik, 7500 yoki 60 million pul tikdik, 7500 qilish kerak. I ko'plar aytadi, 60 millionni o'sha 4%ga 5% ursak, misol uchun 5-6 million chiqadi. Yo'q, unaqa emas. Kompaniya boshqacha hisoblaydi. Chunki kompaniyani ichida cashback'ini olib tashlaydi, transport rasxodlarini, NDS'larni olib tashlaydi, chunki undan siz hech qanaqa abyom prodaj ololmaysiz. Shuning uchun kompaniya shunaqa qiladi, shunaqa formulasi bor. Agar tushungan bo'lsangiz zo'r, tushunmagan bo'lsangiz, ya'ni hozir mikrofon yoqqanimizda savol javob qilganingizda sizlarga tushuntirib beraman. Keyingisi keng kolonkani hozir mana belgiladim. Bu bizada hozirgi darajamizdagi foiz darajamiz. Ya'ni men 22% da men bo'lgan. O'sha mashina informatsion listda qolgan paytimda 22% bo'lganman. Keyingisi esa mana max deb yozilgan, maksimalni necha foizda chiqqanman? 22% da maksimalni bo'lganman. Lekin mana pastdagi mani hamkasbim, mani KBPM ish davlat naziri o'sha katalogda 12% da bo'lgan. Lekin qachondir ish davlat naziri 18% chiqqan. И bu tarixda yoziladi. Чтобы man qurib turishdi 18% chiqqan ekan, demak 18% yana chiqa oladi deb ularga misol uchun man motivatsiya berib, turtki berib, ularga ishlashim kerak. Keyingisi bu
BB grupa imina shaxsiy guruhingizdagi direktor ajralgan ajralmagan direktorlaringizdan tashqari ajralgan direktorlaringizdan tashqari sizning shaxsiy guruhingizdagi bonus ballar. Ya'ni mana mana 150 ballim, pastdagi 5 ball, pastdagi 160 10 ni hammasini agar to'plasak, bir qilsak, menda 7543 ball to'plandi. O'sha как раз-таки minimal 7500 ball bo'lishi kerak. Komandamiz 22% ga chiqishi uchun shunga siz intilishingiz kerak. Pastdagi 2672 chiqdi 12%. Pastdagi komandam тоже mana kimdir 591 ga chiqdi. Bu yerda grupovoy ball. Mana bu shaxsiy ball bo'lsa, bu grupovoy ball. Keyingisi mana bu yerda ko'rsatildi-ku 150 ballni qancha xarid hajmi, obyom prodaja. Именно shaxsiy ball. Bu yerda esa komandamni shaxs xarid hajmi. Bu 52446. Грубо говоря, mana misol uchun 52 million 446 ming 700 ni agar plus minus где-то qo'shsak, ya'ni где-то, ну, deylik 13% deylik, приблизительно qo'shadigan bo'lsak, formula mana shunaqa, где-то 60-62 million so'm ketdi. Mana shu 7500 qilish uchun. Lekin buni 86% именно tepadagi sponsorim oladigan foizi именно mana shu. To'g'ri, mana Oygul Patagayeva mana shu summadan direktorskiy bonus oladilar, приблизительно. Agar ularni o'sha hamma betkalarda 7500 bo'lsa, primoy MGV emas, именно primoy oladiganlar mana 5% mana shu summani oladi. To'g'ri, mana komandamni 2622335 ming so'm oladi. Agar bu avion prodaj kattaroq bo'lsa, kattaroq summani oladilar. To'g'ri, qancha siz qimmatbaho mahsulotlarni fokus kategoriyadan olsangiz, wellness, novage, atırlarını, kremlerini, imine kampanya, bez skitke, imine yani online skitke, arzon arzon naqdi. Mas imine ortaça naqdi oladigan bo'lsangiz, shuncha qattiqroq summa sizga ham ITP'dagi sponsorlaringizga ham chiqadi. Shu narsaga ahamiyat beramiz. Значит, bu obyom prodaj shaxsiy zakazniki, bu obyom prodaj gruppaniki. Так, keyingisi, mana gruppovoy bonusi. Mana bu eng asal joyimiz, chunki ko'plar mana shu narsani qidiradi. Bu gruppovoy bonusimiz. Mana sizlarga bundoq qilib berdim. O'z kompaniyani точка точкadan qo'yadi, chunki informatsion listda qotilish ketmagan, qotilish ketmasligi uchun. Xullas, mana shu katalogda mana komandamda 6 million pul chiqdi. Bu pul nimani evaziga chiqdi? Men sizlarga сразу ko'rsataman, chunki hammada har xil chiqadi. 22% kimdir 3 million chiqadi, kimdir 2,5 million, kimdir 10 million chiqadi. Bu hamma narsa vetkizga tuzgan vetkizga qarab. Mana birinchi liniyamda 6 ta odam bor. Endi ishlayotgani, конечно, 6 ta odam emas, 3 tasi ishlayapti. Bitta betkam 12% bo'lgan, ikkinchi betkam 12% bo'lgan, ikkita betkam 6%, bitta betkam 3% bo'lgan. Agar siz kattaroq mana shunaqa daromad 6 million, 5 million, 7 million olaman desangiz, 3 ta, 4 ta, 5 ta betka qilib, odamlaringizni tarqatib, mana shu foizda umrbod ishlashingiz mumkin. Hech qanaqa zvaniya bo'lmaydi, hech qanaqa malakalar bo'lmaydi, o'sha uzoqi shu direktorskiy zvaniyani olasiz, lekin mana Grand Prix la menejers konferensiyasi bo'lmasa, siz ilnomingiz boshqa ish narsaga. Mana bunaq degan narsam bu kompaniya ishlashim o'sha как раз 13-12 katalog как раз direktor endi yopib, endi rivojlanayotgan paytimda shunaqa daromad chiqqan. Lekin tezroq золотой direktor tezroq ikkita vetka ajratib золотойga chiqaman desangiz, sizda ikkita vetka bo'lishi kerak. Faqat ikkita vetka bilan ishlashingiz kerak. Hamma odamlaringiz ikkita vetkaga tashlashingiz kerak. Paytim mana bu 6 3%dan mana bu yerga tashlaganimda 15-15 bo'lardi. Ну, бу не то, что мана айбам, не то, что бу нарса нотор қилганман, ўзим специально шунақа плани бор эди, буларни бу ерга ёзириш, ўзим плани бор эди, лекин максималь ikkita ветка билан ишлайлар, ойлигингиз камроқ бўлади, даромадингиз камроқ бўлади, 6 миллион эмас, 4 миллион, 3 миллион бўлади, лекин золотан очганингиздан кейин, золотой конференция, директорский золотой бонус, 5% ва 2% ва ундан ташқари сизда 20 миллион премия бўлади. Мана шу нарса жуда ҳам муҳим. Поэтому ikkita ветка билан ишлашга ҳаракат қилинглар. Просто сразу mana shu savolingizga savol bo'ladi. Nimaga 6 million? Chunki 6 million kichkina summa emas. Direktor uchun 21 kun ichida bu bir oyda 8 million bo'lyapti. Сразу savol beriladi. Keyingisi bu spisaniye. Spisaniye ko'p urg'u bermayman, chunki bu funksiya O'zbekistonda ishlaydi-yu, lekin urib pulinglar kuygandan keyin. Ya'ni bir yil ichida agar siz daromadingizni yechmasangiz, o'tgan yili mana shu paytda qaysi daromadga chiqqan bo'lsangiz, mana shu yerda o'tgan yili misol uchun 500 ming so'm bo'lsa, mana shu 500 mingingiz bir yildan keyin kuyadi. Mana shu kuyishi mana shu yerda yoziladi. Mana shu spisaniyaga sizning summangiz paydo bo'ladi. Shunga ham ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi. Так. Всё. Keyingisi katalogda ro'yxatdan o'tgan sanangiz, ya'ni 18-chi katalog, keyingiroq 1-chi yilda men ro'yxatdan o'tganman. Keyingisi cashback, ya'ni mana bu 150 ballni pulga o'giradigan bo'lsak, 150 1 million 507 ming so'm bo'lgan ekan. Buni qayerdan bildim? Chunki
Bu 10 150 ming so'm 700, bu 1 million 570 ming so'mni 10%. Ya'ni siz shaxsiy zakaz qilsangiz, именно o'sha kassaga to'layotgan o'sha premium orqali to'layotgan summangizdan to'q o'sha ровно 10% kopeyka kompaniya sizga hisob raqamingizga tashlab beradi. Misol uchun men 1 million 1 million pul tashladimmi, 10% 100 mingmi, 100 ming shotimga hozir tashlaydi, lekin keyingi zakazimni 30%ga men ishlata olmayman. Cashback sistemasi O'zbekiston shu 19-yinchi yildan beri ishlaydi, o'zgarmagan va xudo xohlasa shu tarzda qoladi. Keyingisi wellness qatorimizda. Agar wellness zakaz urilgan bo'lsa, bemalol bu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Men endi uyalaman, menda wellness naqa ko'p olinmaydi, shu 25 5 balli olingan. Ko'pincha navbatchi urg'u beraman. I keyingisi bu yerda blok qatori. Bu yerda faqat bitta harf ko'ra olasiz, D harfi. Ya'ni blok. Agar sizda blok bo'lsa, ikkita faqat holatda bo'ladi. Birinchisi ручной blok bo'ladi. Narushenie uchun, misol uchun zadvoyna registratsiya sistema topdi yoki operator topdi, xodim topdi. Ikkinchisi yoki sizda переподписка bo'ldi yoki qanaqadir временный нарушение bo'ldi, blok bo'ladi. Va ikkinchi blokning turi avtomatik terminatsiya ketayotgan paytingizda. Agar siz ro'yxatdan o'tgan katalogingizdan boshlab to'rtta katalog o'tib ketsa, beshinchisiga siz o'chasiz. I beshinchi katalogni o'chayotgan paytingizda raqamingizga blok qo'yiladi, чтобы siz kirib zakaz urmasligingiz uchun. Mana bunaqa blok qo'yiladi. Bu как обычно holatda o'sha katalog 3-chi haftasini payshanba jumalarda bo'ladi va uni ro'parasida mana bu end kontorasida mana bitta mana bunda zvezdochka rasm bo'ladi. Bu degani sizning raqamingiz terminatsiya ketgan. Ya'ni mana bu hammasi 9-chi katalogda ro'yxatda o'tgan ayuchuklarim zakazda urmagan 9, 10, 11, 13 katalogda. I bularda D turibdi. Mana shuncha odam, deyarli 38 ta odam blokka tushyapti, chunki ular terminatsiya ketyapti. Blok iki xilda bo'ladi, boy uchun turdim. Shunga qarab blokka siz aniqlasangiz bo'ladi. Agar mana zvezdochka bo'lmasa, demak sizning blokingiz mana men biladi, demak zadvoyna registratsiya bo'lgan yoki qanaqadir narushenie bo'lgan bo'lishi mumkin. Вот. Keyingisi dolg. Eng bizani sevimli qatorimiz, chunki katalog yopilish tasodifiy direktorlik yetakchiligi bu funksiyada juda zo'r foydalanadi. Bu yerga filtr qo'ysangiz, kimda qanaqa qarzni ko'rishingiz mumkin. Mana meni komandamda o'sha katalog yopilayotgan payt o'sha katalogda 3-chi haftasida mana bu Turimuratov, Baxtikul, Aziz, Matluba va hokazo shu odamlarda qarz bo'lgan. Shuning uchun mana sistema ko'rsatyapti. Bu narsani ilovada ham ko'rsa bo'ladi. Lekin informatsion stokda bir qator mana shuni ko'rib, ularga tez obzon qilib, zakazni davay davay to'la deb ularga shu katalogni yoptirishga yordam berishingiz mumkin. Oxirgi bizani shu oxirgi ikkita qatorimizni bu NK neaktiv katalogli, nechta katalog neaktiv bo'lgan bizani hamkorlarimiz. Ya'ni mana bu birinchi qatori bu meniki, men neaktiv bo'ldim, qancha qancha 0 marta. Nimaga 0 marta? Chunki men o'sha katalogda zakaz urdim. Demak, men hech qancha katalog neaktiv nofaol bo'lmadim. Keyingisi esa 10 ta katalog. Mana ish davlatov nazir, misol uchun mana KBPM, ular 10 ta katalog zakaz urmagan. Shu ya'ni 7 ta katalog ishlamasa, 18-chi katalog kurs terminatsiyaga ketadi. 16 ta katalog, 12 ta katalog, 0 ta katalog, mana shu narsani nechta katalog kim terminatsiyaga ketdi ko'rishingiz mumkin. Bular уже terminatsiya bo'lgan, bo'ldi, boyga D qarzlarim, bloklarimiz. Так, и keyingisi oxirgisi bu yerda ND degan status, status degan joy bor. Bu yerda в основном diqqat eng shu informatsion stokka men o'ylaymanki, eng top 5 ga kiradigan funksiyasi bu Q-rekordlarni ko'rish. Mana shu yerda yaxshilab eshitamiz. Hozir bizda o'sha qozonchi, kovsh, aksessuarlar, keyin mana bu pichoqlar naboridan bittasini tanlash rekruting dasturining asosida tanlaydigan sovg'alar bor. Shu sovg'alarni olishingiz uchun siz o'zingizni shaxsiy 60 va ball va undan ziyod ballni qilishingiz kerak va 3 ta odam taklif qilishingiz kerak bu katalogga va zakaz urdirishingiz kerak 21 kun ichida. Mana shu narsani qotgan paytingizda siz nazorat qilishingiz kerak. Biznes ilovada bu narsani uncha qilolmaysiz. Daftaringizga yozib adashingiz mumkin. Shuning uchun aniq bilishingiz kerak. Siz 3 ta odam taklif qildingizmi? Siz shu 3 ta odamga zakaz urdirdingizmi? Shu katalogda taklif qildingizmi va ular zakazni to'ladimi? Shu narsani informatsion stokda eng udobli qarash. Endi qarang. Boshiga qaytamiz. Boy tushuntirganimdek, приглашающий спонсор ma. Ma shu 4 ta hozirgi katalogda 4 ta oshxona anjomlaridan birini olishim uchun men nima qilishim kerak? 4 ta odam, 3 ta odam taklif qilishim kerak. 3 ta odam taklif qilishim uchun o'zimni tekshirishim kerak. Ya'ni Mirsodiq Bobur 3 ta odam taklif qildimi mana пригласил. Таклиф qilgan qatorga kirib, пригласил da filtrni bosib, mana ko'rasiz qancha raqamni taklif qilgan, lekin men o'zimnikini tanlayman. 308 11888. Men raqamim nechta odam taklif qildi?
Mana 1 2 3 4 tasini taklif qildim. Birinchi punktni tekshirdim. 3 ta odam va undan yuqori bor. Itak, bular qaysi katalogda ro'yxatdan o'tdi? Hammasi 13-chi katalogda ro'yxatdan o'tgan. Bo'ldi, 13-chi katalogdagi infolizm 13-chi katalogda o'tgan, demak, men mana shu o'sha 13-chi katalogda nima savol qo'ygan bo'lmasam, kompaniya o'shani men ishtirok etaman. Ular 60 balldan yuqori qildimi? Pajalost, ular 65, 152, 65, 60 ball qilishdi. I ular Q-rekrut bo'ldimi? Chunki ular 22 kundan keyin ham ro'yxatdan o'tib, Q-rekrutdan prosta rekrut bo'lib qolishi mumkin. Shu narsani oxirida tekshiraman. Mana Q-rekrut bor. Пожалуйста. Man Q-rekrut qildim, 60 balldan yuqori qildim, 21 kun ichida qildim. Bitta katalog to'lan ro'yxatdan o'tkazdim va ular hammasi meniki. Priglashayshi sponsor meniki. Demak, men rekrutsing dasturiga ilinib, shartini bajarib, keyin katalogni o'zim sovg'amni 30900 so'mga ola olaman. Mana shu funksiyadan foydalaning. Informatsion listokda eng udobni, chunki biznes ilovada bu narsani ko'rish juda ham udobni. Вот. Bo'ldi, bu qatorlarni ham tushuntirdim. I oxirgi tushuntiradigan narsam, pastda mana bunday narsamiz bor. Endi bu ko'pincha yetakchilik uchun kerak bo'ladi. Tak, narsa olib qilamiz. Mana bu yerda bizada kichik aniq ma'lumotlari bor. Ya'ni qarz prosrochni platejlarimiz bormi, yo'qmi? Bu funksiya O'zbekistonda unchalik ishlamaydi. Ko'rs ahamiyat bermaymiz. Starterli nechta odam ro'yxatdan o'tgan? 134 ta odam ro'yxatdan o'tgan. Nechtasi zakaz urgan? 59 ballgacha rekordli 48 ta. Nechtasi 60 balldan yuqori urgan? 22 ta. To'g'ri 134 tasidan 48 ta zakaz urdi, 22 tasi 60 balldan yuqori Q-rekordli bo'ldi. Nechta, mana masalan 1000 ta odam bo'lsa, 1000 tasidan 300 tasi ishlayapti. Demak, menda 308 bug. Bug bu baza aktivni konsultanti. Faol maslahatchilarni bazasi nechtasi ishlayapti? Bug. Bu imena bug nima uchun sizlarga kerak bo'ladi? Boya ko'rsatganimdek, mana slaytga qaytaman. Mana Grand Prix'de, mana men bu planlar qo'yildi-ku. Mana 72 20 qo'ydi-ku. 72 20 bu o'sha bugingizga qarab qo'yiladi. Mana agar menda plan bug 308 bo'lsa, kalkulyatorda ko'rsatsam 308 ni 70% 215 ta odam, 215 ta odam zakaz urish kerak mana komandamda. Shu planni mening kompaniya Grand Prix'ga qo'yib beradi. 308 tadan nechtasini yengisini taklif qilishim kerak? Pожалуйста, 15% 47. То есть 212 ga 47 mana plani bo'ladi. Mana shunaqa planlarni men bajarganman Grand Prix'ga o'tgan yili ishtirok etganimda. Keyingisi 308 tasidan nechtasi bu katalogda faol 197 tasi, nechtasi neaktiv bitta katalog 59 tasi, nechtasi neaktiv ikkita katalog 52 ta va uxlab qolgan 736 tasi. Onlayn ishlayotganim uchun mana shunaqa menda juda ham har xil geometrik progressiya dedi, past balan statistika bo'ldi, 1000 tasidan 308 tasi ishlayapti, onlayn ishlayotganda mana shunaqa disbalans bo'ladi. Xullas 736 tasi uxlagan, to'g'ri, bugdan chiqib ketganlar. 1000 tasi ishlayotganda 300 tasi ishlayapti, 300 ta bugda, mana shu 300 tadan hisob kitob qilinadi. 22% lik komandam yo'q, shuning uchun bu yerda točka turibdi. 1-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi shaggacha qancha shaglarim bor? Soni 15 ta, 10 ta, 4 ta, 3 ta, to'g'ri, 15 tasi 1-chi shag bajaryapti, 10 tasi 2-chi shag va hokazo. Bu narsa bizda yo'q. Bu narsani ahamiyat bermaysizlar. I mana 15 ga yetmish degan narsa. Bunga ham katta urg'u bermayman. Direktor bo'lgan yilda xudo xolasa bundan hisoblab hali to'qnashasizlar. Xudo xolasa 15 ga yetmish degan narsa bor. O'sha bizani hamma odamni o'zini rabochiy davlaniyasi bor, deylik, tam 80 ga 120. Mana 80 ga 120 emas, 70 ga 110 bo'lsa, mazam qochadi, men mazam yaxshi bo'lmaydi, men ishlay olmayman, yura olmayman, nafas olmayman. Xuddi shunaqa kompaniyada ham agar sizni biznesingiz yaxshi nafas olib, yaxshi harakatda bo'laman desangiz, kompaniya minimal plan qo'yadi. Mana bu planlarimiz, mana bu slaydda ko'rsatilgan planlarimizni 15 ga 70 deyiladi. 15% rekrutsiya, 70% faollik bo'lishi kerak. Pожалуйста, menda rekrutsirovaniya 15 dan yuqori va aktivnost 70 dan yuqori, 15 17 ga 71 bo'lib qolgan. I bu yerda oxirga yetadigan narsam kashbekimizni qatori, ya'ni bundan oldingi 4 ta katalogda yopilgan 4 ta katalogda kashbekdan ko'rsa bo'ladi. Har katalog 150 balldan qilganimdan uchun taxminan 1400 1300 to'laganimga menga kompaniya har katalog 10% kashbek bergan. I shu statistikasi berilgan. Bo'ldi. Bo'tta bu narsani tushuntirmayman, chunki bu ne совсем korrektni ishlaydi. Bu agar boshqa davlatlarda sizda misol uchun Qozog'iston, Qirg'iziston, o'sha Arifan guruhiga kiradigan 55 ta davlatlardan 60 ta davlatlarning birida agar sizda mijnorona raqam bo'lsa, Qozog'istonda komandangiz bo'lsa, Qozog'istondagi ballaringiz qo'shilganda mana shu yerda sizda danniy chiqadi. Gruppovoy bonus sizda qo'shiladi. Shu to'g'ris boyiga 6 millionga qo'sha, shu yerda sizga yana qo'shimcha gruppovoy bonusingiz boshqa davlatlarda ko'rinadi.
Lekin bu narsani лучше через asim o'sha kompaniyani xodimlaridan so'rab yoki sponsorlaringizdan so'rasangiz bu narsani aniqroq aytishingiz aytib berishadi. Chunki bu tinglik sizning korrektni ko'rsatishi mumkin. Xo'p, endi vaqtimiz kelib qoldi. Men hozir hammaga mikrofon yoqaman. Kimda savollar bo'lsa, bir-birimizdan hurmat qilib shoshmasdan savollarni beramiz, harakat qilib ko'ramiz. I shunga qarab hamma savollaringizga javob berishga harakat qilaman. Tak, mikrofon yoqish bitta qayerda ekan. Tak. Oysara opa, men kanalda birinchi marta dars o'tkazaman, trening. Bu yerda bormi o'zi mikrofon yoqish? Chunki men knopkani ko'rmayapman. Yo'q, Bobur, mikrofon yoqish knopka bo'lmaydi. Qo'l ko'targanga mikrofon ochib bersangiz bo'ladi, prinsipi. Хорошо, давайте тогда bundoq qilaylik. Qo'l ko'taringlar, kim qo'l ko'tarsa, men o'sha ketma-ketlikda hammaga so'z beraman. Faqat ko'p emas, shu bitta savol beramiz, bitta savolga javob beraman. Итак, boshladik. Tepadan. Так, Abduraimova Ozodaxon. Ozoda opa, sizga so'z berdim. Так. Oz kutamiz, keyingisiga o'tamiz. Xo'p. Dinaga savol, so'z berdim. Dina opa.